Ko'rsatuvimizga murojaat qilgan fuqarolar ko'p yillardan beri yo'llarning notekisligi, qishda loy, yozda qum bo'lishidan shikoyat qilishgan, ammo natija bo'lmagan. Biz Ipayli mahallasi bilan birga bo'lganmiz. Kiritilgan bo'lsa o'sha Ipayli mahallasi bilan birgalikda kiritilgan. Lekin o'sha Ipayli mahallasining yo'llari asfaltlashtirilib, nima qilgani bizni Xalqobod ko'chasi sifatida nimaga ro'yxatga qo'yilib, shu narsalar amalga oshmagan. Hozir mana elektr bilan muammolaringiz bor ekan, simyog'och bilan muammolaringiz bor ekan. Shu haqida sektorga, hokimiyatga yozmalarni murojaat qilgansizlar? Muammolar sifatida qo'yib berganmiz. 23-yil ham shu 3 ta muammoni qo'yib berganmiz. Birinchi masalan yo'l, o'sha 3 kilometr yo'limizni asfaltlashtirish, asosiy yo'l Ipaylidan to mana bu Juma bozorga chiqish nimasi bo'yicha asfalt yo'lda qo'yganmiz. Ikkinchi masala bo'yicha mana shu yerda masalan 200 ta beton stolba o'sha muammolarda nima qilib turib, o'sha vazirlar mahkamasi ham hozir ro'yxatda turibdi. Keyin 5000 metr sim, kabel sim tortish nimasini qo'yganmiz. Shu muammolar qaysi biri hal qilindi o'tgan yil? Muammolar hal qilingan yo'q hali. Xalq hashar yo'li bilan bu yo'llarga shag'al yotqizishgan, ammo muammo bartaraf bo'lmagan. Yo'llar qanday bo'lgan? Yo'l juda zo'rda, 2 kunda mashina remont qilamiz, deb o'ylaysizmi? 2 kunda remont qilamiz. Shu uchun minmaymiz ko'p mashinada. Olganimiz ham yangi mashinani ko'tarib qo'yish kerak, buni bo'lmaydi. Bu kanalizatsiyaga. Suv yomg'ir yog'sa kul. Quruqlik bo'lsa chang yutamiz. Shu mana uyim mana bu. Eshigimni og'zigacha chang yutaman ulay. Men bu uyga o'tirmayman. Yopib qo'yaman-da, ulimlar ketaman. Bu yerga changga o'tira olmayman men. Yo'l olmış, u ham olmış oldi. Bizda hali yangi yo'l qurilmagan biz qishloqda. Biz o'zim 67 yil tug'ilganman, mana bahlar biladi 66 yil bu asfaltlar qurilgan. Urgut tuman hokimligi tomonidan yillar davomida bir necha yuzlab marotaba yo'llarni asfalt qilish bo'yicha xatlar yuborilgan, ammo va'daga vafo qilinmagan. Yo'limiz ahvolimiz tembatida. Mana xalqimiz yana hozir birlashib turib e'tibor qilgan bo'lsangiz, yo'ldagi pulni shahar to'kib chiqdi hali ham. Hali ham yaxshi bo'lgani. Yurib bo'lgan holatni ko'rdik. Mollar shu uchun nima qilib harakat qilganda haqiqatan ham yurishda ahvoli juda qiyin edi. Murojaatga asosan kelib o'rganib ko'rganmiz. Xalqobod mahallasidan Xo'jam Suyunboy Hamrayev Hasanni murojaatga asosan 3000 metr yo'lni kelib o'rganib ketganmiz. Mana mahalla raisi mahallada 7 yillik bilan birgalikda. Joriy yilning 2 choragida bo'ladi. Toshlab beriladi. Mablag' ajratilgan? Ha, mablag' ajratilgan. Shu bo'yicha? Ha, obodonlashtirishdi, tuman yo'l qurilishdi, texnikalari bor, maxsus texnikalari i tuman hokimligi tomonidan sararga berilyapti, hashar yo'li bilan yo'llar toshlab berilyapti, tuproq yo'l. Lekin asfalt bo'yicha faqat OPM budjet mening yo'lim orqali amalga oshiriladi, ovoz yig'ish yo'li orqali. Mahalladagi yana bir muammo, eski simyog'ochdan aholi aziyat chekmoqda. Suhbatdoshlarimizning aytishicha, hatto yaqinda tok urishi sababli bir yigit halok bo'lgan. Shu 66 yil qurilgan stavbalar qiyshayib-shayvatdi. Shu xalq o'z kuchi bilan har zamonda remont qiladi, boshqa iloji yo'q. Hech kim qilib bermayapti. Mana shu transformatorni orqasidan bitta yosh bola, 35 yoshli yosh bola o'ldi. 5 ta farzandi otasiz qolgan. Qarang buni, simdan chalkashib o'tgan. Yuqori kuyib ketgan. Talabga umuman javob bermaydi. Har 2 kunda shamol bo'lsa, portlab ketadi mana ichida ishlari mana. Mana oddiy simurab qo'yibdi. Aholining yillar davomida qilgan murojaatlari esa faqatgina qog'ozlarda qolib ketavergan shekilli, amaliy ishlar ko'zga ko'rinmadi. Tuman elektr tarmoqlari korxonasi rahbari esa tez orada muammolarni bartaraf etishga va'da berdi. Xalqobod mahallasidan murojaat bo'lgan. Endi dasturga qo'yib, xudo xohlasa hammasini mana shu yilga dasturga qo'yib, bartaraf qilib beramizda. Qo'yilganmi, endi qo'yiladi. Dasturga qo'yilgan. Qachon amalga oshiriladi? 2 choragida. Qanaqa kamchiliklar bor bilasizmi? Ha, mana shu stolbalar hammasi beton stolbaga almashtiriladi. Yana nimalar hammasi almashadi. Loyiha transformatorda muammo bor ekanda. Loyiha bo'yicha hammasi amalga oshirilib, yangi transformator qo'yiladi. Hammasi loyihada proyektda ko'rsatilib, proyektda loyihada qanday bo'lsa, xuddi shunday ishlar amalga oshiriladi. Umid qilamizki, tumandagi mas'ullar unutilgan Xalqobod mahallasi aholisi holidan xabar olib, ro'za Ramazon oylarida savob ishga qo'l urishadi. Urgut tumani mas'ullariga bir topishmog'imiz bor. Xalqobod mahallasidagi mana bu 2 ta simyog'och, o'ngdagisi chapdagini ushlab turibdimi yoki chapdagisi o'ngdagini? Agar bu topishmoq topsalar,
albatta qimmatbaho sovg'amiz bor. Bu kun Chingiz Norqul Rustam Ibrohimov Samarqand.